Assalomu alaykum, to'g'ridagi barliq roman anglag'uchi do'stlar. Biz Misr yozuvchisi Ehson Abduquddus yozgan Yigit degan shundoq bo'lsa degan romanni o'qishni davomlashtiryapmiz. Oldingi qismda Samiya bilan Abdulhamdining paranglashayotgan yerlarini o'qib o'tgan edik. Endi davomini o'qiymiz. Abdulhamdi g'amkin bo'lib, "Men sizni kuling, hech bo'lmaganda kulimsirab qo'ying deyman", dedi. Samiya og'zini yo'g'on ichib, tishining iqini chiqirib, "Mana, men kuldim, bo'lg'ando, endi mening", dedi. Abdulhamdi chiqib ketishga tamshaldi, ammo uning qarashlari o'zgarmadi. Qarashlari yanala qora patqoqdan unib chiqqan gulga o'xshaydi. "Men hozir ketaman. Sizni ko'rgili atda yana kelaman", dedi Abdulhamdi. Samiya uning ketishiga afsuslangandek bo'sh ovoz bilan, "Mayli, atugin keling. Ish qilib sizni ko'rarga ko'zim yo'q", dedi. Abdulhamdi o'ziga ishongan holda kulimsirab, "Atda ugun deysiz-g'u, umr bo'yi meni har kun ko'rib tursiz", dedi-da uydan chiqib ketdi. Samiya qizg'in biqishlari bilan uni uzitib qo'ydi. Abdulhamdi mehmonxona uyga kirdi, ammo bo'sug'ida birdam to'xtab o'tirganlarga bir qo'r sapsilib chiqdi. Endi ularning chiroyiga qarg'usi kelmadi. Uydagi jiddiy kayfiyatga qiziqmadi. "Tag'a, kessam bo'lamdi?" deb so'radi Abdulhamdi va bovayga qo'lini uzatdi. Bovaymo ikkilanib turmayla qo'lini uningga berib, "Dadangga salom aytib qo'y", dedi. Abdulhamdi bovayning qo'liga suyib qo'ydi. Andin Ibrohimga qo'lini uzatib tamkinlik bilan, "G'ayratli bo'ling", dedi. Ibrohim zo'rg'a kulimsirab javob berdi. "Alloh egam g'ayrat berar", dedi. Muhit Abdulhamdiga yaqinchilik qilib, "Yana birdam o'ltirmamsan, oldirapli mongding'u", dedi. "Yana biri bilan ko'rishmoqchidim. Kashliginglar xayrli bo'lsin", Abdulhamdi eshikka qarab mangdi. Muhit yaqinchiligini ifodalamoqchi bo'lib, uning orqasidan chiqdi. Eshik oldiga kelgan Abdulhamdi uningga, "Muhit, men ishongin. Men endi sana o'xshashla mas'uliyatni ustimga olaman. Biroq sen bilan ishlashim uchun hamma ishni menga aytib berishing kerak", dedi. Muhit uningga eshik ochib berib etib, "Albatta, sen mangu biz bilan billa", deb qo'ydi. Abdulhamdi Muhit ochgan eshikni yepib qo'yib, past ovoz bilan so'rdi, "Sen uning bu uyda yana qancha vaqt turadiganligini bilamsan?" "Oz deganda 2 hafta turadigan o'xshaydi". Abdulhamdi beshini langshitib qo'yib eshikdan chiqdi va "Eshikni qulflashni unutib qolma", dedi. Abdulhamdi bu oila kishilari oldida bo'lishga tegishli salobət bilan palampaydan tushdi. Ko'chaga chiqibla asli qiyofatga yondi. Ko'zlari ziraklik, yiligarlik bilan chaqnadi. Uning inchika buruti ostidagi lavlarida masxirlik hijiyish paydo bo'ldi. U xuddi turmushning oxirgi pallasiga boshqalardan burun yetib berishga oldirgan odamdek cho'ng qadamlar bilan mengib ketdi. U avtobus bekitiga ketib etib Samiyani esiga oldi. Abdulhamdini diplom ol deydi. Toza bir sarangda. Diplomning uningga nima foydasi bor? Abdulhamdi mushu chaqcha zirakligiga tayinib keldi-ku. Zirakligi bilan turmushdan o'ziga keraklik hamma narsani oldi. To'g'ri. Ziraklikka tayinish kerak. Agar balaliqiga yetib, maktabda o'qigan taqdirdimi diplom ilish qo'ydi bo'lmaydi. Muhitga o'xshash odammi bo'lmaydi. Chunki muhitdagi odamlar turmush kechiryotmamdi, hayot yashayotidi xolos. Ular erishadigan diplom qog'ozdan boshqa narsa emas. U diplom olmaymi Samiyani qo'lga keltiralaydi. Zirakligi bilan Samiyani amriga oladi. Abdulhamdi Samiyani yaxshi ko'ratdi. Buningga uningdagi menmenchilik va ko'ranglik aralashib ketgan bo'lib, ortiqcha zirakligi tufaylidan Samiyani yo'qotib qo'ygan. Biroq u yana shu zirakligi bilan Samiyani o'ziga qartib oladi. Samiyani qo'lga keltirdi va shu orqali o'zining turmush usuliga ishongan Samiyaning oilasini yengdi.
U Samiyanla emas, yana 5000 funt sterlingnimi qo'lga keltirdi. Mushu tapda tag'isining qo'lida 5000 funt sterling turibdi. Abdulhamdi bu pulning mehridan kechalamdi. U bu pulni nimish qolmaydi. Vatan suyman debmi? Buning vatan suyish bilan qandaq aloqasi bo'lsin? İbrahim qandaqlı bo'lsin qo'lga tushidi. Bu faqat vaqt masalasi. Tag'isining vatanparvarligi uni qutuldirib qololmaydi. Bu vatan söymaslik masalasi emas, balki 5000 funt sterling pulni kim ilish masalasi. U olmasa boshqalar oladi. Shunga u cho'qim bu pulni ilish kerak. Bu pul bilan bir savdo sarayi ochidi. Millioner bo'ladi. Samiyaga dacha soldirib beradi. Kichik mashina elib beradi. Yana xizmatchi, chakar, zibuzinnat lozim. U saqchilarga bir telefon berib qo'ysala, bularning hammasi qo'lga keladi. Yoki bo'lmasa, bosh taftishga bersimi bo'ladi. Bir telefon qilsa, bir munch pul qo'lga keladi. 5000 funt sterling bu. 2 haftadan keyin İbrahim hamdi tag'isining uydan chiqishi bilanla u telefon berib 5000 funt sterlingni talab qilsa bo'ladi. Agar tag'isi aqlini ozroqla ishqa silib, jahonga beqib ish qilsa, 2 hafta saqlashning hojati qolmaydi. U tag'isi bilan berib İbrahim hamdini saqchiga ma'lum qilatdi-da, pulni tang bo'lishatdi. Ammo tag'isi tazimi ahmaq. Bu davlatda qanchalik ahmaqlar bor ha? Abdulhamdi avtobusdan tushib, xiyolga patgan holda Sulaymon Pasha ko'chasiga qarab mangdi. Oxir doim kiradigan bir qahvaxonaga kirib, xizmatchiga telefon daftarini akeldirdi. U telefon daftarini astoydil varaqlab, saqchi bosh nazoratchisi polkovnik Muhammad Humamni topganda to'xtadi. Andin yanchuqidan kichik xotirasini ilib, polkovnik Muhammad Humamning telefon nomerini yozib oldi. Telefon daftardan yana bosh taftishning ismini tepib, uning telefon nomerini yozib oldi. Abdulhamdi telefon daftarini yepib turishiga bir do'sti uning yeniga kelib dolisiga shaplaqlab so'rdi. Bugun kechda nega yo'qolib ketding? Abdulhamdi o'z zerakligining g'alabasini namoyon qilmoqchi bo'lgandek qaqoqlab kulib ketib. Rostini aytsam, bugun oqshom at uchun ishildim, dedi. U o'z zerakligiga tantana qildi. Yana bir kun boshlandi. Bu İbrahim mushu uyning ishigini chekkanning 3-kuni edi. Bu ishqa aran 3 kun bo'lgan bo'lsa-mu, bu oiladagi har bir odam beshiga og'ir kunlar tushgandek tuyg'uda edi. Mayli ular tamoq yeyotgan, choy ichayotgan, uxlayotgan, uyg'oq vaqtida bo'lsin, kallasidan o'zlarini og'irchilikqa silib qo'ygan ish chiqib ketmaydi. Ular har minut hukumatning tutishidan qochib yurgan bir qahramon biz bilan birga yashayotidi deb o'ylaydi. Hukumat bu odamni tutib bergan kishiga 5000 funt sterling in'om beramiz hamda uni yushirib qo'ygan kishiga 3 yillik qamoq jazosi beramiz deb e'lon chiqargan edi. Oiladagi har bir odam o'z rolini, tuyg'u va hissiyotini ichida biladi. Yangi bir narsa yo'q. Ularmo yangi bir narsaning bo'lishini umid qilmaydi. Ular uchun ish pushadigan bundan ortiq ish yo'q edi. Chunki ular g'am qayg'uga patgan, ortiqcha hasratni ko'tarilgunchiligi yo'q edi. Ularda xo'shliqmi yo'q. Bu qahramon uydan chiqib ketmay turib, ularga xo'shliq nada turibdi? Ular xuddi tezroq harakat qilaversa, saqchilarni cho'chitib qo'yishdan ansirgan odamdek nihoyatda asta harakat qilishadi. Peshoniga putilgani ko'rarmiz deb kun o'tkazishning ko'yiga tushgan edi. Naval hammadan burun uyg'ondi. Balki uydagi hech kim uxlamagan bo'lishi mumkin. Umi uxlamagandi. Naval ko'zini ochganda atdigan soat 5 bo'lgan edi. U qilmoqchi bo'lgan ishlarni bir qur o'ylab chiqdi. Fathi Malijidan harbiy kiyimni akiladi. Ular ko'rik maydondagi tamaka do'konining yanida uchrashidi. Naval shu chog'dagi tafsilotlarni tasavvur qilishga boshladi. Mana ko'rik maydoni, tramvay va uningga o'tirgan odamlar, bir saqchi minib yuriydi. Bir bola tamaka qoldig'ini teryotidi. Ko'ktat qachlangan ot harvisi.
Cadillac markalik kichik avtomobil o'tib ketdi. Mashinadagi yigit Navalga qarab, zo'qlangan holda isqirtdi. Bir tilamchi Navalga qarab keldi. Bir qism universitet o'quvchilari Navalni aylanib ketolmayotidi. Bu ko'rinishlar Navalning ko'z oldidan bir-birlab o'tganda, u turibla qo'shmasini turdi. Turib tinishlandi. Goh titrab ketdi, goh kulimsiridi. Bu alomatlar uning tasavvuridagi ko'rinishga qarab emas, hissiyotiga qarab o'zgaradi. Uning tasavvurini hissiyoti bilan bog'lashga tirishmoqda edi. Ko'ktat qachlangan ot harvisini tasavvur qilganda qo'rqdi. Ammo orqadinla xuddi qiziqarliq o'yin o'ynag'ili ketayotgandek o'zini yengil his qildi. Hatto kulgisi keldi. U saqchining o'ziga ko'z qiri bilan qarab qo'yganligini tasavvur qilganda bo'lsa, tasavvuri hissiyoti bilan birdamlikka bo'lsa-mu birlashgandek bo'ldi. U ixtiyorsiz nima uchun Fathi Maliji uchrashishga bundoq odam to'la maydonni tanlagandu? Chat, jimjit, bexatar o'rinni topsa bo'lmasmidi? deb o'yladi. Orqadinla bularga o'zi javob topdi. Bundoq yer kishilarda gumon paydo qilmaydi. Saqchilarning nazoratidan xoli bo'lg'il bo'ludi. Shu javobdan keyin Naval o'zini yer osti vatanparvar tashkilotining a'zosi bo'lgandek his qilib xushal kuldi. Shu an uning tasavvuri bilan hissiyoti ayrilib ketdi. Buningdan Naval tamtirab qoldi. Keyin uning qalbida yana bir o'y paydo bo'ldi. Agar aksi eskartgandek Fathi Maliji kiyimni akilayli deganni bahona qilib, uni mashinaga chiqishga taklif qilsa qanday qiladi? Uning gapiga kirib mashinaga chiqamdi. U og'zini ushlab qo'yib, qat'iy qaror keldi. Yo'q, uning bilan mashinaga chiqmayman. Bu amalga oshmaydigan ish. Orqadinla uning lavlari ichildi. Chiroyimi muloyim tus oldi va o'z-o'ziga. Biroq bu ishqa meni Ibrohim avatdi. Ibrohim oliyjanob yigit. U hargiz meni ishonchsiz yigitning qishiga avatmaydi. Meni o'zimi xohlamaydigan ishqa yo'liqtirmaydi. U cho'qim Fathi Maliji ishindi. Shunga menmi uningga ishonishim kerak. Agar u meni mashinaga chiqing desa chiqay. Ibrohim uchun u talab qilsa, men uning bilan billa olamning u chetiga boraman, dedi. Naval ta o'rnidan turg'icha aliqda mushlarni xiyol qildi. Naval uxlamaganning orliqida yotgan hadisini yolg'iz qo'yib o'rnidan turdi. Bu oilaning hamma bulung-pushqoqlarida jiddiychilik ichidagi turmush yana boshlandi. Bovay ishqa mangdi. Mo'may do'ng'iyib asta yer supurishga boshladi. U tavi yo'qdek ko'rinatdi. Muhit maktabga mangdigan chog'da Navalning oldiga keldi. Ko'zaynak ostidan o'rin yig'ayotgan Navalga g'amkin qarab qo'yib, "O'zingga paxas bo'l", deb pichirladi va Navalning javobini kutmay chiqib ketdi. Samiyami o'rnidan turdi. U harg'in qiyofatda ezlangulik bilan oshxonaga kirib, taxsa china tayyorladi. Yuzini yumg'ashqa, taralmagan sochlari peshonasiga tushib turadi. Bir ozdan keyin oshxonaga mo'maymi kirdi. Naval Ibrohimni yuz yuyishga chaqirish uchun Muhitning hujrasini chekdi. Uning lavlarida tabassum jilva qiladi. Bu tabassumda uning ko'nglidagi nurg'un ishlar bor edi. "Yaxshi turdingizmi?" dedi Naval. Ibrohim Navalga qaradi va uning chiroyidan tong nurini ko'rgandek bo'ldi. "O'zingizmi yaxshi turgansiz ha?" Naval Ibrohimni yuyinish uyiga kirgizib qo'yib, hujraga qaytdi. Keyin odatdagidek nashtliqni patnusqa silib akirdi. Ibrohim Navalning ko'zlariga o'z sho'lisini izlaganda qarab turib, "Naval, sizni charchitibdim", dedi. "Nadikini, hech qancha charchmadim", deb javob berdi Naval vilitda qizarib. "Kutilmagan ahvol chiqmaydiganligiga ko'zim yetmasa, sizni Fathi Maliji bilan uchrashishga avatmagan bo'latdim", dedi Ibrohim. "Men qo'rqmayman", dedi Naval uni xotirjam qilmoqchi bo'lib. Ibrohimning vujudida g'oyibona bir jur'at paydo bo'ldi. U Navalga tikilib, "Siz soat 12 ga chora qolganda minging. Shuningda ko'p saqlab ketmaysiz." Ibrohim xuddi uningga muhabbat izhor qilayotgandek jiddiylashib ketdi.
Uning tikilib qarashidan xijil bo'lgan Naval. Opamdan nima deb ruxsat ilishni bilmayaptiman, dedi. Ha rost, opangizga nima desangiz bo'lar, dedi Ibrohimmu o'ng'aysizlangan talaffuzda. Uningga hech narsa demay, jimmita chiqib ketay, dedi Naval birdam o'ylanib elib. İbrahim hayron bo'lib so'radi. Undaqda qandoq bo'ldi? Yo'q, siz tunugünkidek bir do'stimnikiga boraman desangiz bo'lmamdi, dedi. Naval hammani bildigandek eg'ir bisiqlik bilan. Undaq desam unumaydi. Kechgacha yenidan neri qilmaydi. Yaxshisi uningga hech nima demasam bo'ladi. İbrahim ko'ngil tindirolmadi. Agar undaq qilsaq, xotirjam bo'ling. Men berib kelganimni opamga uqtirmayman, dedi Naval kulib. Naval İbrahimning ko'nglini ilib chiqib ketdi. U ishga borganda İbrahimga obdarroq qarab olay degandek burilib so'rdi. Yana ish bormi? İbrahim go'yo kirpiklari bilan bog'lab olmoqchi bo'lgandek uningga tikildi va javob bermasdan kulimsiradi. İbrahimning mushi jimmita tikilishida zo'r umid bor edi. Naval uning umidini qabul qilib, olmada qizargan holda burilib chiqib ketdi. Naval hujrasiga kirib ishkapdan oyoq, paypoq, sumka, chapon va ko'nligini oldi. Bularni ko'tarib asta mehmonxona uyga kirdi-da, qo'lidagi narsalarni bir o'rindiqqa qo'yib oshxonaga kirdi. Samiya chiniqacha yuvayotdi. Apsi uningga orqasini qilib qacha-qucha ishkapini ratlayotdi. Naval apsining orqasida turib, ojisiga bu yoqqa chiqin deb ishorat qildi. Samiya uning ishoratidan hayron bo'lib, qo'lini surtib etib singlisining kaynidan chiqib, o'zlarining hujrasiga kirdi. Men hozir sirtqa chiqib kiray, dedi Naval hadisiga pichirlab. Samiyaning g'ushita ochiqqa kelib uldik so'rdi. Nima uchun? Nega? Vaqirma. Muhit meni bir muhim ishga buyurgan, dedi Naval yanala pichirlab. Samiyamu pichirlab so'rdi. Qandaq muhim ishkan u? Buni keyin bilasan. Muhimi men hozir sirtqa chiqaman. 10 minutdan keyin cho'qim ko'chaga chiqib bo'lishim kerak. Manga aytqing kelmayotdi ha? Undaqda meni nima qil deysan? Mening chiqib ketganligimni opam uqtirma. Nimishqa? Chunki opam meni chiqarg'izmaydi. Opamni obdan bilsan-ku. Undaqda taqsirim, kamina qo'llari sizlarga qanday xizmat yetkazay? dedi Samiya ta'na qilib. Naval planini tushundirmoqchi bo'lgandek so'zlashga boshladi. Opamga meni yuyinish uyda paypoq, qo'lyog'li qatorliq bir muncha narsani yuvotdi deb opamni oshxonadan chiqarma. U hargiz meni o'zi izlab qolmasin. Men kechikib qolgudek bo'lsam, opamga meni kiyimlarni yuyib bo'lib yuyinyotdi degin. Yo'q, bo'lmaydi, dedi Samiya zarda bilan. Men qo'rchoq emas, o'yinchoqmas. Nega bordiganligini aytib ber. Yoki menga demak ketaver. Mening hech ish bilan chattig'im yo'q. Naval uningga yelindi. Samiya, obdan acha, mening yuzimni qilsang-chu. Rostida muhit borg'in degan edi. Men kelibla hammani deb beraman. Hozircha kechirgin. Muhit meni hech kimga aytmaysan deb Qur'on tutqizib qasam ishkuzgan. Muhitmi yoki İbrahimmi? dedi Samiya masxara qilib. Dadam, opamlar, ajdodlar nomi bilan qasam qilayki, muhit buyurgan. Bo'ldi bas. Sana muhit yordam qilsin. Samiya shundaq debla oshxonaga chiqib ketdi. Naval birdam o'ltirdi. Achchig'idan yerilgudek bo'ldi. Keyin bir amal topdi-da, qat'iylik bilan ojisining kaynidan oshxonaga kirib, odatdagidek tabiiy ovozda: "Apa, men paypoq qo'lyog'liqlarni yuvitay", dedi. Mo'may uningga qarabmi qo'ymay: "Ma'qul, tezroq yuvitib ochang bilan purchoq oqlig'in", dedi. Naval maxfiyatlikni oshkorlab qo'yamsan, qandoq? degandek ojisining ko'zining ichiga qaradi. Samiya uningga javob o'rinda muloyimlik bilan qarab qo'ydi.
Bu uning singlisining maxfiyatligini echiyotmaydiganligining ifodasi edi. Naval hujrasiga kirib kiyimlarini kiyishga boshladi. Mehmonxona boshqa uylardan ayrim bo'lib, tashqarqi eshikka yaqin edi. Odatda etik turadi. Natunish mehmonlar kelgandila eshik derazasi ichiladi. Naval oyog'ini qo'lda tutib, tashqarqi eshikka qarab mangdi. U tashqarqi eshikni ovoz chiqarmay ochdi. Shu chog'dala yodiga bir narsa kechdi. U darhol qo'lidagi oyoqni yerga qo'yib qaytib keldi. Naval mehmonxona uyga kirib, bir parcha gazitni ilib qaytib chiqdi. Gazitdan ozroq yirtib, tukurigi bilan ho'llab, yumaloqlab, oshqush chiqadigan to'shikka tiqib, eshikni etilib qolmaydigan qilib qo'ydi. Andin oyog'ini ilib atrofga ko'z yugurtib, sirtqa chiqib, eshikni yopdi. Eshik yepildi-yu, etilib qolmadi. U oyog'ini kiyib, yana putining uchida dassab binodan tushdi. U ko'chaga chiqibla avtobus bekitiga qarab tez mangdi. O'zining vatanparvarlik vazifasini ado qilishga mang'anligini emas, balki opasini o'ylab mangdi. Bu uning hayotida tunji qitim opasidan yoshirincha sirtqa chiqishi. Shundaqla tunji qitim ruxsat so'ramay uydan chiqishi bo'lg'achqa sal qo'rqdi. Buningga dadisi opasidan qo'rqish, vijdonning ayiblashi aralashib ketgan edi. U ko'nglini tinchlandirish uchun o'z-o'ziga tasalli berib, sirtqa chiqish tamoman bir odamni, bir qahramonni qutuldirish, bir qitimliq vatanparvarlik harakatiga qatnashish uchun bundaq harakat mening uydan ruxsatsiz chiqqanligimni oqlab ketalaydi, deydi. Ammo buningga vijdoni ishonmaydi. Qalbida bir ovoz uningga: "Oldamchi, sen Ibrohimni debla, Ibrohim uchida ketib borsan. Hergiz uning qahramon bo'lganligini ko'zda tutmading," deganda qildida uning putquli muzlab, chiroyi tatirib ketdi. Demisimi uning qilayotganlarining hammasi Ibrohim uchun edi. U Ibrohim uchun yana nimalarni qilib beralaydi? Yana nurg'un ishlarni qilib berdi. Yo'l uzun. U ixtiyorsiz Ibrohimga ergishib mangdi. Bir kuchlik narsa uni olg'a ittirmoqda. Naval uningga qarshi chiqishga amalsiz. Uni turibla yana qo'rqinish bosdi. U o'zini oqilona ish qildim deb xato ish qilib qo'yishidan qo'rqdi. Opasidan, dadasidan, shuningdek o'zidan ansirdi. O'zini ularga yuz kelolmaydigandek, ularning oldida gunohlik ish qilib, beshini egib turgandek, ruxsatsiz uydan chiqib, ularning ishonchisini yerda qo'yganligini iqror qilayotgandek, yig'layotgandek his qildi. Demisimi uning yig'lag'usi keldi. Balki ko'z yeshi uni opasi oldida gunohdan saqit qilar. Naval mashinaga o'tirganda va mashinadan tushgandan keyin mushlarni xiyolidan o'tkazdi. Naval ko'rik maydondagi tamaka do'konining yonida to'xtadi. Uning o'y xiyoli ishni tezroq tugutib, opasi o'zining chiqib ketganligini sezmasdan burun qaytib ketishdila edi. Shunga o'zini birari ko'rib qolar debmi tashvishlanmadi. Atrofiga sapsilibmi qarmadi. Yenidan kimlarning o'tib ketayotganligiga diqqat qilmadi. Tramvay va tramvaydagi yo'lovchilarni ko'rmadi. Mengib yurgan saqchinimi, tamaka qalduqini terib yurgan balanimi, o'ziga qo'l sunib kelgan tilamchinimi, mashinani haydab uningga isqirtib qo'yib o'tib ketgan yigitnimi ko'rmadi. Ko'ktat qachlangan ot harvisini asla ko'rmadi. Ishqilib, u ko'rik maydoniga kelishdan burun tasavvur qilgan ko'rinishlarning birini ko'rmadi. U maydondan xeyli yiroqlikdagi bir ko'chaning do'qmishida ko'zoynaklik bir jup ko'zning o'ziga qarayotganligini sezmadi. O'ylamagan ahvol bo'lib qolmasin deb ansirab, uningga qarayotgan bu bir jup ko'zning egisi uning akasi Muhit edi. Muhit kechicha va atdigandan beri Fathi Maliji bilan ko'rishishga bordigan singlisidan xotirjam bo'la olmadi. U o'zini Fathi singlimni mashinaga solmaydi, aldab aketmaydi deb ishontirishga tirishgan bo'lsa-mu, faqatla ko'ngil tindira olmadi. O'zini qoyil qila olmadi. Shunga ixtiyorsiz maktabdan chiqib, belgilangan vaqtdan xeyli burun maydonga keldi. Do'qmishqa kelibla singlisini izladi. Uni kutdi. Singlisini ko'rganda nima qildiganligini bilmaydi.
Сіңлісі Фәтхи Мәлиҗинең машинасыға чықса, қандақ қылдығанлығını тېخىمۇ білмейді. Әгәр машина сіңлісini әкетсә, u қандақ qiladi? Vaqirab машинаның кәйнidىن qo'g'lamdi yoki сақчыға ma'lum qilamdi? Yoki u hech qaysini qilolmas. Faqat turgan yerida qattiq yig'lab ketar. Ammo u qarabla turmasdan, yig'lamasdan singlisini qutuldirishi lozim. Hech bo'lmaganda mashinaning nomerini xotirlab olib, saqchiga singlimni bulab ketdi deb ma'lum qilishi kerak. Muhit yanchuqidagi qalam bilan xotirni silab qo'ydi. Mashinaning nomerini yozib olgan narsalar bor ekan. Lekin u mashinaning nomerini nima qiladi? Saqchilar singlisini tepib bo'lguncha u oyoq osti qilinib, Muhitning nomi, obro'yi bulg'unib bo'lmamdi. Yo'q. İbrahim nim bo'lsin mayli, ming qatim dorga esilsin esilsin, o'zini o'xshori. Ammo Muhitning nomi bulg'anmasligi kerak. U singlisining yinda turishi, uni qo'g'dab qilishi, chil bo'rini uningga changal salg'izmasligi kerak. Фәтхи Мәлиҗинең kiyimini singlisiga berish bermasligi ikkinchi ish. Muhimi singlisini chil bo'riga tutqizmaslik. Chil bo'ra, chil bo'ra. Muhit ularni yaxshi biladi. Shundaq bo'lsa-mu, u singlisini ko'rganda midirlamadi. Singlisining avtobusdan tushib, tamaka do'konining yiniga berib turganligini ko'ribmi, o'rnidan qo'zg'almadi. Birla yeri yuragi og'ziga tiqilib, ko'zoynak ostidagi ko'zi singlisiga qadaldi. Agar Naval maydonning atrofiga sapsilib qaragan bo'lsa, ko'cha do'qmishdagi yo'linib turgan akisini ko'rgan bo'ladi. Ammo Naval atrofiga qarmadi. Qaragan bo'lsa-mu, taza sapsalmadi. Chunki uning qallasida hozir Фәтхи Мәлиҗинең chiroylar bor. Uningda boshqa chiroyni qarab turibmi ko'rmaydi. Navalning butun sezgu a'zolari vaqtning o'tishiga markazlashdi. U aldiraydi. Apsi sezib qolmasdan ketaverishini o'ylaydi. Vaqt bo'lsa nihoyat asta o'tmoqda. Soat 12 bo'ldi. 12 dan 5 minut oshdi. Balki Фәтхи Мәлиҗи kelmasligi mumkin. Naval uning agar men vaqtida kelolmasam, tushdan keyin soat 3 da uyimga keling deganini yodiga oldi. Endi qaytib ketsam bo'larmi? Opamdan yoshirincha yana chiqarmanmi? Naval o'z xiyollariga javob berguncha bir mashina uning oldidan asta o'tib ketib signal berdi. Fathi mashina ichida edi. U bir qo'li bilan mashinani haydab, yana bir qo'li bilan Navalga orqamdan minging deb ishorat qildi-da, mashinani Nil daryosi ko'chasiga burdi. Naval oldiga qarab mangdi, ammo yuragi gupildab so'qib, qadamlarimi almashib ketdi. U o'ylashga petinolmadi. Chunki xiyolining o'zini niyatidan yondirishidan andisha qiladi. Mashinaning ko'cha og'ziga to'xtaganligini ko'rib, asta yiqinlashdi. Xuddi shir qapisiga yiqinlab ketayotgandek, ko'nglini andisha sarosima bosdi. Naval mashinaning yeniga kelishi bilanla Фәтхи Мәлиҗи mashinaning derazasidan beshini chiqarib, bir bo'pini ikki qo'llab uningga sundi va oldirab tenib, "Mashinani ati topaman", dedi. Ko'zni yumib ochquchilik bo'lgan orliqda Fathi mashinani haydab ketib qoldi. Hamma ish tugidi. Hech qanday ish yuz bermadi. Shunday qilib bu qitimliq roman o'qishimiz mush yergacha bo'ldi. Kelar qitim ko'rishayli. Xayr xo'sh, Allohga omonat.